Marhamat, savol. Assalomu alaykum. Men litsalikman. Barchaga ma'lumki, so'nggi yillarda musulmonlar ilm, fan va texnologiya va boshqa yo'nalishlarda orqada qolmoqda. Hozir nega biz bunday ahvoldamiz? Va nega musulmon davlatlar g'arb davlatlardan texnologik yordam so'rashyapti? Birodarimiz juda yaxshi savol berdi. Nega musulmonlar ilm, fan va texnologiyada orqada qolishmoqda va biz nega g'arbdan yordam so'raymiz? Agar tarixni o'qib ko'rsak, 8-12 asrlarni yevropaliklar qora kunlar deyishgan. Kim uchun qora kunlar? Yevropaliklar uchun. Lekin o'sha paytdagi musulmonlarni erishgan yutuqlari juda ko'p edi. Bu ilm-fanning oltin davri bo'lgan. Agar tarixni o'qib chiqsangiz, dunyo xaritasini birinchi bo'lib chizgan odam Al-Idrusiy bo'lgan. 1154-yil. Va shuningdek matematika. Oldinlari hindlar nolni bilishgan. Keyin arablar kirib, ulardan o'rganib, o'nli kasrni qo'yishgan. Shu sabab biz arabcha sanaymiz. 1, 2, 3, 4. Bu arabcha raqamlar. 1, 2, 3, 4 raqamlarni arab musulmonlari o'ylab topgan. Agar bilsangiz, trigonometriyada birinchi ekspert Al-Biruniy bo'lgan. U juda kuchli olim bo'lgan. Shuning uchun biz tarixni ochganimizda musulmonlar dunyoni cho'qqisida bo'lganini ko'ramiz. Kimyo otasi kim bo'lganini bilasizmi? Kitoblarda Gabber deyiladi. Lekin u aslida Gabber emas, Jabir. G'arbliklar atayin shunday deb yozishgan. Aslida uning ismi Jabir ibn Hayyan bo'lgan. Maktablarda qon aylanishini topgan odam William Harvey deyishadi. Lekin qon aylanishini William Harveydan 400 yil oldin Ibn Nafis aniqlagan. Ibn Nafis qon aylanishini tushuntirib bergan birinchi inson bo'lgan. Lekin Ibn Nafisni hech kim bilmaydi. Meditsinada ham Razi, Muhammad Shoh, ular kimyo va meditsina bo'yicha mutaxassis bo'lgan. Aristotelni bilasizmi? Aristotel, Avitsena. Bu aslida Ibn Sino bo'lgan. Uni Avitsena deyishadi. Ular unga g'arbcha ism berishdi. Shuning uchun ko'pchilik uni g'arblik deb o'ylashadi. Lekin aslida bu Ibn Sino. Men minglab musulmon olimlarning ismini aytishim mumkin. Lekin men sizni fikringizga qo'shilaman. Hozir musulmonlar orqada. Biz musulmonlar dunyoni cho'qqisida edik. Musulmonlarni qolib ketganining sababi shuki, o'sha vaqtlarda biz dinimizga yaqin edik. Hozir esa musulmonlar dindan, Qur'on va hadisdan uzoqlashib ketishdi. G'arbliklar esa o'zlarini noto'g'ri dindan uzoqlashgani uchun ilgarilab ketishdi. Biz esa Qur'on va sunnatni tark etdik. Bizni orqada qolishimizga sabab shu. Agar biz Qur'onga, hadislarga amal qilsak, Allohni va uning rasuli yo'lidan yursak, inshaalloh biz yana dunyo cho'qqisida bo'lamiz. Umid qilamanki, savolingizga javob berdim.